ketadi. Pulni krupni berma, bu hozir almashtirib qo'yadi. Ya, ya, ya. Buni papayat qo'yadi. Opa tikyapti. Chachani. Yo, yo, yo. Ana, ana. Ya, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Jinda qo'shinglar, xo'sh. Qo'llani qo'llozini atdim yo. Amerika pullari yotdi mana shu nuqtasidan dollar masalasida xudo xolikni yaxshi xonanda deyman ko'rdingizmi nimaga hammasi endi xizmat ko'rsatgan ehtiyoz birlik jamiyatining a'zosisiz yaxlatda beradigan ayollarga xizmat ko'rsatgan bir ko'rsatmaganingiz har kimning pul menga qaytib qola qolasa bizni xudo xolikdan tergan kuyov o'ynaymiz to'yda rahmat siz kiming endi boring ko'chirishdi hurmatli qishtirdim hamro. Okejon, siz mana doktorni insofli odamlarda, artist haqida foyda yo'q. Lekin yaxshi artist ham bor. Yaxshi artist ham bor, masalan, ishlatiladi. Ishi yaxshi artist haqimiz gapirmoqmiz. Chiyasli, ko'yli toza, pulli joyga qo'yadigan artist ham bor. Nu? Yeah.